endigi darsimizda biz siz bilan byudjet chizig'i tushunchasiga kirish qilamiz siz bu tushunchani oldin algebra fanida uchratgan bo'lishingiz mumkin algebra fanida quyidagi topshiriq bor masalan sizga qanchadir miqdorda daromad beriladi bu daromadni endi siz faqatgina ikki tovar orasida taqsimlashingiz kerak bo'ladi albatta optimal ravishda umuman olganda byudjet deganda biz daromadni nazarda tutamiz mana shu daromadni biz saqlab qo'yishimiz mumkin yoki sarflashimiz mumkin bo'ladi endi esa byudjet chizig'i tushunchasini biz siz bilan uh, tubdan tahlil qilib chiqamiz taxmin qilamiz endi sizda daromad bor bu bo daromadni katta y bilan ifodalab olamiz biz quyidagi shartdan foydalanamiz siz topadigan barcha daromadingizni ya'ni daromadingizning yuz foizini sarflashingiz kerak bo'ladi saqlab qo'yishingiz mumkin bo'lmaydi demak daromad sarflarga teng bo'ladi biz endi yana bir shartdan foydalanamiz siz sarflaringizni faqatgina ikki xil tovarga yo'naltirishingiz kerak bo'ladi tovarlarga misol qilib biz avvalgi darslarimizda ishlatgan shokolad bo'lakchasi va banan misolini olamiz demak mana shu daromadni siz shokoladga yoki bananga sarflashingiz mumkin shokoladning narxini yozib olaman uning miqdorini ham yozib olaman buni esa albatta bananning narxiga va miqdoriga qo'shaman endi esa keling biz mavhumlikni tark etib ma'lum bir raqamlardan foydalansak bizdagi daromadni mana bu yerda 20 dollar deb belgilayman aynan oyiga yigirma dollar bo'la qolsin shokoladning narxini esa aynan bir bo'lakcha shokoladning narxini bir dollar deb belgilab olaman aynan bo'lakchasi uchun bananning narxini esa bir kilogramde ifodalab olaman bir kilogram bananning narxi ikki dollar bo'la qolsin bizdagi tovarlar ikki xil bo'lganligi uchun endi quyidagi grafigimizning o'lchami ham ikkiga teng bo'ladi ya'ni grafigimizning vertikal o'qida endi biz siz bilan shokoladning miqdorini belgilab olamiz gorizontal o'qida esa banan miqdorini aynan kilogramni ifodalab olishimiz mumkin bo'ladi biz mana shu grafikda byudjet chizig'ini ifodalab olamiz buning uchun biz shokolad miqdorini aynan banan miqdori yani Bana va boshqa noma'lum omillar orqali ifodalab olishimiz kerak bo'ladi ya'ni bizda endi shokolad miqdori erksiz o'zgaruvchiga aylanadi mana bu yerda birinchi navbatdagi birinchi o'rindagi mana tenglamani yozib olaman qaytadan albatta bu yerda shokoladning narxi va miqdorini yozib olaman bunga esa bananning narxi va miqdorini qo'shishimiz kerak bo'ladi mana bu yerda shokoladning miqdori erksiz o'zgaruvchi bo'lib qolishi uchun ya'ni shokolad miqdorini boshqa omillar orqali ifodalab olishimiz uchun ikki tomondan endi bananning narxi va miqdorini na ayiramiz. o'ng tomondan ham bananning narxi va miqdorini na ayiramiz. aynan mana shu hadni albatta bular qisqarib ketadi bu yerda esa quyidagi javob qoladi uni mana bu yerda ifodalab olaman daromaddan biz aynan bananning narxi miqdorini ayiramiz bu yerda o'zining rangida ifodalab olaman endi esa shokoladning narxi va miqdori qoldi biz endi ikkala tomonni shokoladning narxiga bo'lsak ham bo'ladi mana bu yerga ham maxrajga shokoladning narxini yozib olaman bu yerga ham xuddi shunday ko'rib turganingizdek o'ng tomonda shokoladning narxi qisqarib ketyapti uni esa belgilab olaman endi esa bizda yangi tenglama paydo bo'ldi bizdagi tenglama albatta hali ham o'zgargani yo'q endi biz faqat shokoladning miqdorini boshqa omillar orqali ifodalab olayapmiz. mana bu yerda uni quyidagi shaklda yozib olaman daromadni endi shokoladning narxiga bo'lamiz quyidagicha va bu yerda bananning narxi va miqdorini shokoladning narxiga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi mana uni yozib oldim biz endi byudjet chizig'ini mana shu grafikda ifodalab olamiz buning uchun quyidagi tenglamadan foydalanamiz mana shu sonlarni bu tenglamaga kiritishni boshlaymiz bu yerda daromad yigirma dollarga teng uni esa ifodalab olaman shokoladning narxi esa bir dollarga teng mana shu qismda endi bizda 20 soni mavjud bo'ladi bu esa bizga real daromadni beradi uni ifodalab olaman tenglamaning mana shu qismi real daromadga teng nega aynan real daromadga chunki biz daromadni endi shokolad bo'lakchalari bilan o'lchayapmiz biz endi bizda 20 dollar pul bor deish o'rniga biz endi mana shu bizda mavjud bo'lgan daromadga ta shokolad bo'lakchalarini sotib olishimiz mumkin deyapmiz biz bizdagi daromadni nominal daromad orqali ifodalamayapmiz ya'ni ma'lum bir pul birligi orqali chunki pul birligi 2016 yili boshqacha bo'lishi mumkin 2018 yili umuman boshqa songa aylanishi mumkin albatta orada inflyatsiya bizdagi nominal daromadni o'zgartirib yuboradi lekin mana bu yerda biz bizdagi mavjud bo'lgan daromadni aynan shokolad bo'lakchalari orqali ifodalab olganimiz uchun mana bu yerda uni real daromad deb yozib qo'ydim endi bizda quyidagi tenglama shakllanyapti shokolad miqdori va biz endi bu yerda daromadni yigirma deb olsak ham bo'ladi endi esa e'tiboringizni tenglamaning ikkinchi qismiga qaratmoqchiman bu yerda bananning narxi 2 dollarga teng shokoladning narxi esa hali hamon 1 dollar e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda biz narxlarni har xil o'lchovlardan foydalanib ifodalayapmiz masalan bananning narxini 1 kilogram uchun o'lchayapmiz shokoladning narxini esa bir dona shokolad bo'lakchasi uchun tenglamamizning birinchi qismida ham xuddi shunday bizdagi o'lchovlar har xil masalan daromadni biz aqsh dollarida bir oy uchun o'lchab oldik keling endi tenglamaning ikkinchi qismini aynan hisoblab olaman o'lchovlardan foydalanib biz siz bilan mana shu narxlar agar o'lchovlar bilan ifodalansa qanday ma'noga ega bo'lishini ko'rib chiqamiz biz endi bananning narxini shokoladning narxiga bo'lamiz mana bu yerda uni ifodalab olaman bananning narxi bir kilogramm uchun ikki dollarga teng shu tufayli uni quyidagi ravishda yozib olaman dollarni qisqartirib yozib olaman ikki dollar aynan kilogrammi uchun shokoladning narxi esa bir dona bo'lakchasi uchun bir dollar bo'lakcha qisqartirib yozib olaman ko'rib turganingizdek endi bizda quyidagi nisbat paydo bo'ldi uni ya'ni mana bu mahrajdagi sonni endi teskari holatda yozib olishim mumkin bo'ladi ya'ni quyidagicha biz endi 1 kg banan uchun 2 dollar yozib olamiz mana bu yerda 1 ning teskarisi birning o'ziga teng bo'ladi shu tufayli uni ham mana ifodalab olaman lekin mana bu yerdagi endi kasr bizda teskari holatga keladi biz endi bo'lakchani kasrning suratida yozib olamiz dollarni esa ya'ni pul birligini mana bu yerda mahrajda yozib olamiz dollarlar bizda qisqarib ketadi va nihoyat bizdagi natija quyidagicha bo'ladi ikki dona shokolad bo'lakchalari 1 kg banan uchun biz bu natijani endi quyidagicha tushunishimiz mumkin bo'ladi 1 kg bananga erishish uchun biz endi 2 dona shokolad bo'lakchasidan voz kechamiz bu yerda bananning nisbiy narxini biz shokolad bo'lakchalari narxi orqali ifodalab olamiz ya'ni mana bu yerdagi nisbat men belgilab olgan nisbat bizga nisbiy narxni beradi aynan bananning nisbiy narxini chunki bu yerda 1 kg bananga erishish uchun biz 2 dona shokolad bo'lakchasidan voz kechamiz shu tufayli endi bizda nihoyat uh, asosiy tenglama mana mavjud bo'ldi uni esa ifodalab olaman bu yerda bu qiyalik bizga muqobil xarajatni beradi yana bir bor qaytaraman bu yerda biz 1 dona bananga erishish uchun 2 dona shokolad bo'lakchasidan mana voz kechishimiz kerak bo'ladi biz endi mana shu yakuniy tenglama orqali va nihoyat byudjet chizig'ini ushbu grafikda ifodalab olishimiz mumkin bo'ladi ha bizdagi misol juda ham soddalashtirilgan chunki hech kim daromadini faqatgina ikki xil tovarga sarflamaydi odatda hayotda insonlar o'z daromadlarini yuzlab tovarlarga hattoki minglab tovarlarga ham sarflashlari mumkin bo'ladi lekin keling mana shu misoldan foydalanib biz byudjet chizig'ini siz bilan ifodalab olamiz agar daromadingizning barcha qismini siz shokolad bo'lakchalariga sarflaydigan bo'lsangiz va mana bu yerda umuman bananga pul sarflamaydigan bo'lsangiz siz 20 yigirmatagacha shokolad bo'lakchalarini sotib olishingiz mumkin bo'ladi uni taxminan mana bu yerda ifodalab olaman bu yerda esa biz 10 ta shokolad bo'lakchasini bu yerda 15 ta, bu yerda 5 ta shokolad bo'lakchalarini yozib olishimiz mumkin mana shu tenglamadan foydalanib endi biz daromadimizning barcha qismini bananga sarflaydigan bo'lsak qancha banan sotib olishimiz mumkinligini topib olishimiz mumkin bo'ladi yoki mana bu yerda bizda 20 dollar pul bor bananning narxi esa 2 dollar barcha pulimizni bananga sarflaydigan bo'lsak qancha kilogram banan sotib olishimiz mumkin bo'ladi buning javobi juda ham oddiy u o'n kilogram bananga teng bo'ladi demak daromadimizning barcha qismini bananga sarflaydigan bo'lsak o'n kilogram banan sotib olishimiz mumkin bo'ladi mana bu yerda taxminan besh kilogramm banan bu yerda esa o'n besh kilogram bananni ifodalab olsak bo'ladi endi esa biz siz bilan byudjet chizig'ini ifodalab olsak ham bo'ladi uni mana bu yerda tekis chiziq qilib yozib olaman chunki bizdagi qiyalik mana bu yerda bir xil. taxminan mana shunday bizning shokolad va banan kilogramlarini sotib olish imkoniyatlarimiz mana shu chiziq bo'ylab yotadi biz banan va shokoladni nafaqat butun sonlarda balki ma'lum bir qismlarda ham sotib olishimiz mumkin bo'ladi masalan biz endi yarim kilogram banan yoki nol kilogram banan hattoki yoki 1.5 shokolad bo'lakchasini ham xarid qilishimiz mumkin bo'ladi agarda biz shokolad bo'lakchalarini va banan kilogramlarni butun sonlarda xarid qilishimiz kerak bo'lganida biz mana shu chiziq bo'ylab ma'lum bir nuqtalarni butun sonlar aks etgan nuqtalarni belgilab olishimiz kerak bo'lar edi mana shu chiziqdan va bu tenglamadan ma'lumki bizdagi qiyalik bir xil o'zgarmas mana bu yerda bir kilogram bananga erishish uchun biz ikki dona shokolad bo'lakchasidan voz kechishimizga to'g'ri keladi uni taxminan mana shunday ifodalab olsak bo'ladi endi esa biz agar xaridimizni uh, mana bu yerda amalga oshirmoqchi bo'lsak buning imkoni yo'q chunki bizda bu yerda yetarli mablag' bo'lmaydi endi esa xaridimizni mana shu yerda amalga oshiradigan bo'lsak bizda buning imkoni bor chunki bizda yetarli mablag' bo'ladi mana bu yerda taxminan besh kilogramm banan sotib olishga bu yerda esa besh dona shokolad bo'lakchasini sotib olishga bizda yetarli mablag' bor lekin bu optimal nuqta hisoblanmaydi mana shu byudjet chizig'ining o'zi bizga eng optimal nuqtalarni beradi uni esa ifodalab olaman byudjet chizig'i byudjet chizig'i albatta bizga ishlab chiqarish egri chizig'ini eslatadi esingizda bo'lsa ishlab chiqarish egri chizig'ining ustidagi nuqtalar ham bizga optimal ravishda ishlab chiqarishimiz mumkin bo'lgan tovarlar miqdorini berar edi mana shu chiziqning tashqarisidagi bir nuqta bizga ishlab chiqarishga imkonimiz bo'lmagan miqdorlarni berardi ana shu ishlab chiqarish chizig'ining tagida yotgan chiziqlar esa bizga bemalol ishlab chiqarishimiz mumkin bo'lgan lekin optimal sanalmagan miqdorlarni yani berar edi mana bu yerda bizdagi iste'molchi oqilona qaror qabul qilishi uchun u byudjet chizig'i ustidagi ma'lum bir nuqtani tanlab bizdagi shokolad bo'lakchasi va bananlarni sotib olishi kerak bo'ladi